Hurmatli aka ukalar, sotiladigan ikkita ena bola sigirimiz bor ekan hozirgi paytda. Bolalarini hozir so'raymiz, bolalari nima ekan? Bolasi novvoscha ekan, a? Bolasi novvoscha. Necha oylik bolasi? 4 oylik. Nechinchi bola? 3-chi bolasi aka ukalar. Hozir bir qator aylantirib ko'rsatib, keyin sutlarini ham bir so'raymiz. Bo'ylari 1.30 atrofida bor aka ukalar. Bolasini aytdik. Qancha suti bor? 8ta. 8 ta suti bor. Realni berayotgan. Necha pul qilishdi buni? 40 million berishyapti. 40 million berilyapti aka ukalar. 40 millionga sotilmadi. Qayerda mol aka? Jahon Oxiyo. Jahon bozoriniki ekan aka ukalar. Nomeringizni aytib bering, shef. 90 million. 91lik. 101 Aha. 20 00. 20:00 aka ukalar, aloqaga chiqaverasizlar. Hurmatli aka ukalar, mana yana ena bola sotiladigan sigirimiz bor. Qayerda mol ekan, shef? Oh, katta mollar kirib kelyapti, qaranglar. Va aka, qayerda moli? Chinobodniki. Bolasi nima ekan? Novvoz. Bolasi novvoz. Nechta suti bor? 15 ta suti bor. Aka ukalar, 15 ta suti bor. Bolasi novvoz, Chinobodda moli. Nechinchi qoringa? 3-chi qoringa aka ukalar. Qavazbek. Yetalinchi bir ko'raylikchi bir. Qani? So'zi nima? Bozor hayoti. Nomeringizni aytib yuboring. Telefon nomeri yo'q. Telefon nomerlari qoldirilmayapti aka ukalar. Necha pul bo'ldi? Oldinglar. Ot bozoridamiz aka ukalar. 16. 16 million bo'ldimi? 16 millionga olinibdi. Arg'amchiga o'tib ketdi. Xo'sh, hurmatli aka ukalar, sotiladigan ikkita ena bola sigirimiz bor. 24 litrdan suti bor. 24 litrdan suti bor. Qaymog'i bor. Qancha? 2 litrdan qaymog'i bor. 2 litrdan qaymog'i bor. Bolasi nima ekan? Bolasi xona, 12 xonasi, buniki novvoz. Mana 12 xunajin, mana u qoraniki novvoz ekan. Puli qancha ekan buni? 50 dan deyapti, kami bor. 50 dan kami bor. Endi bir qator ketlarni ham ko'rsatib beraylik buni. Quvoni moli aka ukalar, ishonarlik oladigan xaridorlarga telefon nomerlarini ham qo'yib qo'yamiz, bir qator aloqaga chiqaverasizlar. Nomeringizni aytib bering, telefon nomeringizni. 90lik, 90lik. 530, Aha. 68 35. Akalar aloqaga chiqaveramiz mana shu nomerlarga. Buni kimdan ekan buni? Voh, jonivor. Do'stlar, buni qaranglar, mana ikkita to'qolimiz bor ekan. Bittasi semental, bittasi qanaqa ekan bu? Bittasi rossiyskiymikin bu? Buni egalari kim ekan buni egalari? Hurmatli aka ukalar, bolasi novvoz. 48,5 ga olinibdi. Orqalari ham kattadan. U ham yaxshi nasldor ekan mana. Fermani moli shekilli. Qirq to'rt yarimga chiqdi o'sha akalar mana shu. Katta novoz. 1.70 dan baland ham. Yo'q, nashaga sotavering 46 ga. Ya unaqa demang, hech bo'ldi. Ya unaqa demang. Qo'ying, qo'ying. Ya unaqa demang. Ha, bundan oshiq oshirdi, ha? Bo'ldi. Hoji aka, gap olaylik, men sizni ham tanimayman. Bu ham ho'yadi, bu ham. Naqqa sotib maza qilavering, Hoji tog'a. Eston. Oyog'iga nima bo'ldi ekan? Hoji aka pulini olib qoling-a. Pulini olib qoling. Naqd pulini oyog'ini tagidagi pulni oling. Oyog'ini tagidagi pulni oling. Bozor hayoti. Naqd pul bo'lak. Aka mana shved ko'ryapsizlar. Urug'ga boqaman deganlarga mana bola olish uchun. Necha pul ekan puli? Puli necha pul? 40 kammi? Necha pul so'rashdi? 36 so'radi aka bozor. 36 so'raldi. 40 kami bor ekan. Necha yashar? 2 yashar. Kurash chiqqan ekan akalar. Nomeringizni aytib bering. 90 aka. Aha. 769 58 08 aka. Akalar oladigan xaridorlarga, mana bola olaman deganlarga mana shu mana bunaqa novvoslardan tavsiya qilaveramiz, olaveringlar. Urug' yo'nalishiga olib mana shu bundan bola olaman deb axtarib yurganlar bo'lsa, quyidagi raqamlarga aloqaga chiqaveramiz. Omar rosa yuvosh ekan, 3 ta 4 ta bola ustiga chiqib minib yuradi deyapti-yu. Sizni novvosizchi? Necha yashar ekan? 2. Tishini buzdi. 2 yashar, tishini buzdimi? Jonivor. Muftada turibdi mana. Puli necha pul ekan? 35 kam. 35 kam bor. O'zinglar kimmi bu? Ana, 35 kami bor deyapti. Nomeringizni aytib bering. Telefon nomeringizni ayting. 88 Aytavering. 991 Aha. 07 15. Aloqaga chiqaveramiz aka ukalar. 29,5 berishyaptimi? 29,5 berishyapti, ham berilmabdi akalar. Sotildimi bu novvoz? Necha pulga sotildi? 28 million 400. 28 million 400 ga sotilibdi akalar mana shu novvosimiz. Bozor hayoti. Necha yashar? 2,5. Kurash chiqqan ekan akalar, 2,5 yashar ekan, qaranglar. 29 million 400 sotilibdi. Necha kilo chiqdi? Bilmaymiz biz ham. Necha kilo chiqdi mana shu ola? Haligi novvosimiz. Yuvosh, yuvoshimiz chiqdi, yuvoshimiz. 575. 575 deyapman. Voy billah, adashibmiz-u. Jicha 20 kiloga adashibmiz. Men 575 qiluvdim-da. 595 kilo chiqibdi. 91 mi? Necha kilo chiqdi? O'zinglarga kerakli uchun. Chu jonim. Aka ukalar mana sho'qidan bor ekan, bitta ko'zini yopib qo'yibdi. Jonivor. Novvoslarni qaranglar, dahshat bir-biridan zo'r. Bu kimdan ekan mana kattasi, tog'a? Egasi hozir keladi. Necha pul bo'pti? Sotilibdimi? 44 millionga bermayapti. 44 millionga bermabdi akalar mana shu novvosimiz. Kanal nomi. Bozor hayoti. Katta novvosimiz 44 millionga berilmabdi. Bu ham mana shu 600 tepasida chiqaveradi kilosi. Necha yashar bunimiz? Puli qancha ekan? 28 28 deyilibdi akalar, kami bor. 25 24 so'rayaptim. Akalar. Novvosimiz. Toshbuqa. Yemlashga tayyor akalar. Yana bahsalar bo'laveradi buni. Sizlarga necha pul ekan? 30. Hurmatli aka ukalar, 30 millionlik mana buqamiz bor. Necha yashar bor? 2 yashar. 2 yasharlik akalar. 2 yasharlik akalar mana shu buqamiz. Necha pul so'rashyapti? Yo sotildimi? Sotilmadimi? Akalar, akalar sotilmabdi hali. 30 million. 30 million baho qilyapti. Kami bor. Aka oldingizmi uni? 480 kilo. Bosh. 480 kilo ketdi akalar mana shu. Pulini bilmabdi lekin. Katta novvoz. Mana xunajinchamiz ketdi. Katta novvozlar qatorida. Bu oldingizmi bu avlik oldi? Aylanib yomon tushdi va qopga. Nima oldi, emisha? Necha pulga oldingiz, shef? 32 million 100 ming kam. Akalar. Shoqlori. 520 kilo ketdi mana shu avlik yo'limiz. Bu kimdan ekan bu? Necha pul deyapsiz buni? Oldinglarmi? Necha pulga? 28 28 million 200 ga olinibdi akalar. Akalar 28 million 200 ga olinibdi mana shu novvosimiz. 2 yashar bor deyapti-yu. Puldan bo'ldi bular. Narigi qorani kim olibdi qorani? O qora kimdan ekan? Necha pul deyapsizlar buni? Yo oldinglar. 26 million beringlar, siz ichi kami bor. 500 kilodan oshtirik aka. Tirigi 500 kilodan oshiq akalar. 26 million chekam bor. Nomeringizni aytib bering. Telefon nomeringizni aytib bering. 93. Aha. 569 58 11. Akalar mana shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Mana shu zot olaman deganga mana shu zo'r novvoslarimiz bor. Mana yana novvoslar. Bu ham mana shu o'sadiganidan. Buni kimdan ekan olibdim buni biroq? Bilmayman. Bu sizlardanmi buni? Nechi pul deyapsizlar buni? 38. Akalar, 38 million aytilyapti mana shu novvosimiz. Qanaqa buni parodasi bu? O'zimizdami yo sementmi? Akalar, mana shu novvosimizni 38 million aytilyapti ekan bahosi. Nechi pul berishdi? 35 million berilibdi. Ikki yashar bormi? Hurmatli aka ukalar, ikki yashar bor mana shu novvosimiz. 35 million berilibdi. Oladiganlarga, xaridorlarga nomerlarni qoldirib qo'yamiz, aloqasi bor. Nomeringizni aytib beringlar. Ketdimi? Telefon nomerlarini qoldirmayapti akalar. Nomeringizni aytib bering, telefon nomerini. Yozing nomerini. Mana shu akamga o'tib aytadi. Ayting. Ya nima qilasiz yozib? Yo, yozib Sotaman, sotaman. Sotsiz nomeringizni aytib bering. Ha? Bo'p.